Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi. Bugun siz bilan leksikologiya bo'limiga tegishli bo'lgan yana bir mavzulardan biri uyadosh so'zlar va ularning qo'llanilishi haqida suhbatlashamiz. Bugun darsimiz davomida aynan uyadosh so'zlarning sinonimlardan farqi nimada va qanday so'zlarni biz uyadosh so'zlar deb ataymiz. Shu xususida suhbatlashamiz. Demak, uyadosh so'z bu nima? Uyadosh so'z bitta mazmuni atrofida u bo'lishi mumkin shakl jihatdan yoki bajaradigan vazifasi jihatidan yoki belgisi jihatdan bitta guruhga, ya'ni bitta jamoaga, bitta bo'limga tegishli bo'lgan so'zlardir. Biz uyadosh so'zlarni ko'pincha sinonimlar bilan chalg'itib qo'yishimiz mumkin. Sinonimlar aynan bitta ma'no atrofida birlashadigan so'zlar hisoblansa, uyadosh so'zlar esa aynan bitta ma'no atrofida emas, aynan uning shakli, bajaradigan vazifasi jihatidan bitta guruhga mansub bo'lgan so'zlardir. Uyadosh so'zlar haqidagi ma'lumotlarni biz inson sifatida dastavval, ya'ni maktabgacha ta'limda, bog'chalarda asta-sekin ilm o'rgatish aynan uyadosh so'zlarni o'rgatishdan boshlanadi. Esingizda bo'lsa, siz ham bog'chaga borgan paytingizda uy hayvonlari yoki yovvoyi hayvonlar deb ikkitaga toifaga bo'lib sizga ta'lim berishgan. Yoki o'simliklar, daraxtlarni ham turlarga bo'lishimiz mumkin. Masalan, mevali daraxtlar yoki manzarali daraxtlar. Mevali daraxtlarga nima kiradi desa, o'rik, shaftoli yoki boshqa. Yoki manzarali daraxt esa aynan meva bermaydigan daraxt turlarini, masalan, tol, terak, majnuntol deb sanab ketgansiz. Demak, bular sinonimlar emas. Aynan sinonimlardan farqi ularning shunchaki bajaradigan vazifasi yoki tushunchasini umumiy bitta guruhga kirishidir. Uyadosh so'zlar bular, misol uchun o'quv qurollari deb sanasak, o'quv qurollarini sana bering, bitta uyaga tegishlilarini desa, daftar, kitob, ruchka, qalam deb sanab ketamiz. Va holanki, daftar, ruchka, qalam bular sinonimlar emas bir-biriga nisbatan. Faqatgina ular o'quv jarayonida kerakli bo'lgan predmetlar yoki jihozlar bo'lganligi sababli biz ularni bitta uyaga tegishli bo'lgan so'zlar deb qaraymiz. Aynan o'sha sababli uyadosh so'zlar so'zlarining shakl va ma'no jihatidan guruhlari qatoriga kirmaydi. Uyadosh so'zlar aynan ular turli xil ko'rinishlarda bo'lishi mumkin. Ya'ni variantdosh so'zlar to'liq sinonimlardan farqlari mavjudligi haqida yuqorida ham ma'lumot berib o'tdik. Demak, uyadosh so'zlar bitta tushuncha atrofida birlashuvchi so'zlardir. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.